Omonroq bo'lsin. Права li? Ba'zi bir bolalar eplolmaydigan ishni epladim, o'zimni bilimim bilan oldim права ni. Shu bir ayol kishiga mansab tegmasin ekanda. Bu bo'ldi, bu bo'ldi, Sitor права li bo'ldi. Eshityapsizlarmi? Assalomu alaykum, komandir. Bitta tekshirib qo'ymaysizmi? Права oluvdim, hamma narsasi joyidamikan? Man sizni hali to'xtatmadim-ku. Baribir tekshirib qo'yavering. O, menga qara, mashina haydash bilmaysanmi? Nima, права yo'qmi sani? Ha, yo'q, bilmayman mashina haydash. Voy, yur unda, zo'r joyga olib boraman san. Bu joy права olamiz o'quv markazi. Bu yerda права imtihonlariga tayyorlansang bo'ladi. Agar senda автошкола guvohnomasi bor, lekin imtihonni o'tolmayotgan bo'lsang, bu joy aynan sen uchun. Chunki bu yerda 10 kun davomida Azamat aka seni imtihonga tayyorlaydilar. Imtihonda beriladigan savollarni yechib yodlab olganingdan keyin, imtihonga kirganingda 20 tadan 20 tani bemalol yechib chiqib keta olasan. Ha, shunda sizni mashina yo'q-da. A senda права yo'q, o'rgan, bir kam dunyoda endi bu yog'i.